bozorga kirib bir do'konga kirsam, ikkita bir 19-20 yoshdagi bo'yi yetgan qizlar, sochi sap-sariq, liyamkali ko'ylak kiyib olgan, shimini ko'rsangiz, astag'firulloh, buni itlari galasi talab chekildingiz, hamma yog'i tarra bura yirtib, sondan to oyog'ini uchigacha tirndalab tashlangan, soni ochiq. Men o'ris bo'lsa bo'lsa kerak edi, o'zim ishim bilan bir narsani xarid qilmoqchi bo'lsam, haligilar kelib, assalomu alaykum deb qoldi, o'zbek ekan. Vaalaykum assalom, siz domlamisiz deydi. Men aytdim, domlaga o'xshayapman, men domlaga o'xshayapsiz. Nima gap desam, bir dam solib qo'ymaysizmi deydi. Men shu yerda dedim, shu do'konda edi dedim. Nima bo'lyapti, nima bezovta qilyapti desam, bir-biriga xinglashib kulib turtinib, normalni yer chiqmayapti deydi. Men aytdim, kimi butunlarga yo'q, normalni yer dedim. Sanga, sani jinniyam olmaydi bu ahvolda, kim olasan, kimga kerasan dedim. Ahvolingni qara dedim. O'shayam bir musulmonni qizidi. O'shani akasi bordir karillagan ko'chada, gerdayib yurgan, ko'kragini kerib. Otasi bordir birovga gap bermayotgan, birovni qizidi shu ham. Kimni baxtli qiladi ertaga? Qaysi qalbida g'ururi bor musulmon, oxiratdan umidi bor musulmon shuni oladi nikohiga. Axir o'zimiz baxtsiz qilmayapmizmi farzandlarimizni, kelajagini barbod qilayotgan siz bizarmasmi? Bu gaplardan kulishmas, yig'lash kerak. Alloh taboraka va taolo kam kulib ko'p yig'langlar degan, kulib bo'ldik. Qilarli ishlarni qilib bo'ldik. Kechagini bir yig'sonni bir 80 dan otgan odamga qariyaga duo bersam, iloho kelgasi shu yillarga o'ynab kulib yuringlar deb duo menga bering dedim. Nima bunaqa duo qiz, qatta o'zim bunaqa duo. O'ynab bo'ldim 85 yil o'ynadiz. Bo'lar endi. Antga chiqib siz o'ynasiz, hozir cholli tomi ketibdi dedi. Bunaqa duo qilmaysan. Ha o'zingiz duo qilingki, nima deb duo qiling. Obro'ni borida surib olaylik deb duo qiling dedim. O'ynashga balo bormaydi, shuncha o'ynadik, yetar endi. Oxiratni kim o'ylaydi?